PVC suvga shishmaydigan, eng muhimi 60 sm bo'lgan tumba раковина topdim, hurmatli mijozlarimiz. Ko'rib turganlaringizdek, high-tech variantdagi tumba раковина miz bo'ladi. PVC suvga shishmaydi, zo'r chiqqan komplekt, qaranglar. Aksessuar bop mahsulot hisoblanadi. Anchagina mahsulotlarni terib tashlayverasizlar. Bu narsa shunchalik zo'rki, санузел dan chiqqan vaqtlaringiz hozir mani his qilib turibdi, shu yerda o'tirganingiz his qilmay qolsa, mana bir led chiroqlar avtomatik o'chib qoladi. Komplekt tepa pastlari ham yonaveradi. Qaranglar, anchagina zo'r. Ranglari ham sizlarga yoqqan bo'lsa kerak. Bu shunchalik zo'r mahsulotga, qaranglar. Kaftingiz bilan yuvgan vaqtlaringiz boshqa tumba раковина larda maniki yon qismlar turibdi. Bunda yo'q, suv sachab ketmaydi. Bundaqasiga yuvsak ham, bundaqasiga yuvsanglar ham bir tarafdan chiqib ketaveradi. 60 santimetrli turib ko'rib turgan tumba раковина ngiz. Bular narxi, akalar, 1,5 million, 2 milliondan boshlanadi. Narxlari ham anchagina arzonbop va qulay. Bizani Meg santexnika do'konimizdan kelib, barcha turdagi tumba раковина mizdan 5% dan 10% gacha скидка qildirib xarid qilishingiz mumkin. Salomat bo'linglar.